Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari va mehmonlari. A'lo kayfiyat kanaliga xush kelibsiz. Bugungi kundagi Xitoydagi koronavirus butun dunyoga tarqalib bormoqda. O'zingizni va yaqinlaringizni ushbu virusdan ehtiyot qiling va payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamning duosini o'qing va boshqalarga ham yetib borishi uchun ushbu videoni ko'proq tarqatishingizni iltimos qilib so'rab qolaman. Allohumma inni a'uzu bika minal barosi val junun val juzami va min sayil asqom. Yo Alloh, sendan panoh tilayman peslikdan va devonalikdan va juzom, ya'ni mahovlikdan va barcha yomon kasalliklardan. Alloh taolo hammamizni ushbu kasallikdan o'zi o'z panohida asrasin. Va assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu. Yo Alloh deymizu vujudda titroq, qalblarni og'ritib kelmoqda qiynoq, ko'zlar ochiq, lekin ko'rmaydi bir zum, g'amga botish o'rniga yuribmiz quvnoq, sotib yuribdi Alloh nomini, jigarlar ichsa bir-birin qonini, otalar pul uchun qizlarin sotsa, yigitlar qimorga tiksa orini, sahnada ovozsiz zog'lar sayrasa, sharmanda ishlarga dillar yayrasa, onalar puldorroq o'g'ilni suysa, aka-uka bir-biriga tishin qayrasa, sabrini unutib qo'ysalar yorab, ayol degan erin yursaya aldab, yetimlar kun emas, soatlab ortsa, yosh qizlar husnini qo'ysalar narxlab, ix inson, qiyomat kelmoqda uyg'on, hech bo'lmasa ozgina qolgandir vijdon, har kuning g'animat o'tmoqda bilgin, keyin senga berilmas hech qanday imkon,